asrlar davomida odamzod, insoniyat bir orzu bilan yashagan. O'zini yurtini baxtli qilish, o'zini yurtiga baxt qushini qo'nish va shu baxtni mustahkam qilib ushlash, bolalarini, farzandlarini baxtini ko'rish. Mana bitta niyatim, orzum shuki, shu bizlarni uyimizga, ya'ni O'zbekiston bir oila, bir xonadon, bir uy bo'lmish. Shu uyda baxt qushi bo'lmish, tinchlik, osoyishtalik, barqarorlik. Mana shu baxt qushini mustahkam ushlaylik, sharoit tug'diraylik, baxt qushi doim bizlarni uyimizda qo'nib, o'zini yaxshi his qilsin. Mana aytmoqchimanki, bizlar har qaysi lavozimda bo'lsak ham, hammamiz insonmiz. Bizlar hammamiz shu odamzodni bolasimiz. Odamzodga nima kerak? Odamzodga yurtini tinchligi kerak. Odamzodda bir niyat borki, uyda totuvlik bo'lsin. Odamzodda bir niyat borki, orzu borki, bolalarni o'stirib voyaga yetkazib, shu bolalarning baxtini ko'rsin. Shuning uchun ko'p millatli O'zbekiston, ko'p millatli yurtimizda mana bitta niyatim shuki, mana shu bugungi tantanada qatnashayotgan siz orqali butun xalqimga irodasi va quvvat, iymoni butun xalqimga men faqat bitta narsani tilaymanki, yurtimizda doim tinchlik bo'lsin. Har qaysi shu yurtda yashagan odam o'zini obod va ozod O'zbekiston fuqarosi deb umrbod faxrlanib yursin. Yana bitta niyatim shuki, mana shu orden taqqan juda chiroyli ordenimiz, bu birinchi milliy ordenlarimiz. Shuni ustida ko'p ishladik. Buni faqat chiroyli qilish emas. Gap shundaki, mana shu ordenni taqqan odamlar endi haqqi yo'q, 100 yilga yashash kerak. 100 yilga yetib borish kerak. Shu vatanni baxtini ko'rish kerak. Shuning uchun mana yana bir bor niyatim shuki, hammamiz omon bo'laylik. Hammamiz yurtimizda bir-birimizga yelkadosh bo'lib, hamfikr bo'lib, bir-birimizga yordam berib, albatta o'z murodimizga yetaylik. Hammangizga katta rahmat. Amin.